Assalomu alaykum. Mening qon guruhim 2 minus. 3 homiladorligim. Homila 36 haftalikda doppler qildirdim. Bolada o'zgarish yo'q deyishdi. Nima qilishim kerak? O'zgarish bo'lsa qanday alomatlar sezaman? Bolada homilada rezus iza immunizatsiya ketadigan bo'lsa, agar mabodo, ya'ni nomutanosiblik ketib, bolada anemiya rivojlangan bo'ladigan bo'lsa, sizda odatda hech qanaqa belgi sezilmaydi. Ya'ni rezus nomutanosiblik bilan kechuvchi kasallikda ayolni homilador ayolni odatda hech narsa bezovta qilmaydi. Bunday homilada bo'ladigan o'zgarishlar ko'pincha ultratovush tekshiruvida aniqlanadi. Bu homilani qorin bo'shlig'i, plevra bo'shlig'iga suv yig'ilishi, jigar taloqlarining kattalashishi, teri ostilariga suv yig'ilishi mana bu kabi ko'rinishda o'zgarishlar bo'ladi. Lekin tashqi tarafdan ayolning o'ziga deyarli hech qanaqa klinik belgilar yo'q, hech narsa sezilmaydi. Shuning uchun ham agar rezus manfiy bo'ladigan bo'lsa qoningiz muntazam ravishda nazoratda o'tib turish tavsiya etiladi. Ya'ni o'zgarish bo'lmaganligi sababli ham nazoratda turish tavsiya etiladi.